Sindirmasam bo'lmaydi, o'rtoq. Onasini emsin. Ha, azizlar, buni mardu maydon deydilar. Ko'chalarga kafil teryapsizlar, chetlari uchib ketyapti. Hamma yoq uchib ketyapti. Nimadan deb o'ylaysizlar? Qon to'kilyapti bu yerda даже. Nimaga? Mana buzilyapti, uni hamma kafilni hozir teg tugi bilan olib tashlalyapti. Zabardast, baquvvat qilib terilgan hammasi. Nima qilamiz? Boshqa keramogranit yotqizamiz. Qanaqa keramogranit? Qiziqyapsizlar? Man sizlarga ko'rsataman. Qani, ketdik. Mana, o'rtoqlar, buzuvchilar ketdi, kafilchilar keldi. Endi keramogranit yotqizamiz. Keramogranitni erkagini yotqizib berdi. 60 ga 30. Qani, buni ochib ko'rsatib beramiz. Mana, свежий tandirdan chiqyapti. Ko'rishingiz mumkin. Zabardast, baquvvatidan. Ustidan yurib sakrab tashlasanglar ham bo'ladi. Hozir buni men qirib ko'rsatib beraman. Bo'ladi, mana shuni. Ushlab tur mana shu shundoq. Qani, bismillah. Qani, qirib beraman. Qani, hech qayerda uchmayapti. Kel, yaqinroq kel. Mana buni qarang. O'tishini ko'ryapsizlarmi? O'tib ketdi. Endi buni endi shuncha ish qildi, shuncha crash test qildi. Sindirmasam bo'lmaydi, o'rtoqlar. Onasini emsin. Ayb kuyib yurmaysizlar endi, asabni ozgina sindirib tashladim. Keramikni bilgan biladi. Aka, siz ishlatgansiz-u. Men rost gapiryapmanmi yo aldayapmanmi? Kommentariyada xolis o'zingiz fikringizni qoldirib keting. Keramik. Bo'l. Boshqa gap so'z yo'q.